Yevropa gazi, bugun ishimiz avjida. MCM kuzovlarda tinmay metan qo'yilyapti. Bu tarafda JAC mashinamizga bitta 100 talik yangi talangan pachka, mana JACimizga bitta 65 talik. Ishlayotgan narsani chetkani. Bu Nexus 3 mashinamiz Toshkent shahridan kelgan, bu ham установка qilyapti. Bitta Damas mashinamiz o'tib ketyapti. Samarqanddan kelgan Damazimizga. Haydi, ketdi. Labo, Cobalt. Damas yana ташкентский Cobalt MCM. Bu tarafda Damas mashinamiz, Samarqanddan kelgan mashinamizga esa 65 talik metan gaz ballonlarini chiqarib qo'yilyapti. Ko'p ko'p narsalarni sifatlab qo'yib beryapmiz. Chiroyli qilib. Aka, lavani olib chiqing dedi. Lavani kim? Ha, lavani. Aka, o birinchi korpusga bersin. Ko'p qo'ymaydim, ko'p, ana ko'p. Qo'yganmi, to'g'ri? Ha, ko'p qo'ymaydim. Saudida. Bitta Labo, Damas, Cobalt, Nexus, Damas, yana Cobalt. Savjida. Yevropa gazda ishimiz yonyapti. Bugun ish avjida. Gentra, Cobalt, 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 Labo, Damas, Damas, Labo. Labo. Gupga soy, yeng yo'l yo'l. Qayerda? Qismachami, kattachami? Kelganmi? Ha, turibdi. Qayerda? Yechmani yuring unda bu yoqda. Xo'p, ishimiz avjida. Xo'p, hozir. Gubkasi ishlayapti. Boshlaymiz ozgina. Ha, boshlaymiz. Labo turasiz, sirab o'tamiz. Siz qoldi. Ishimiz avjida. 3 Toshkent shahardan uchinchi stakan полный установка lar bo'lyapti hammasi. Gubka topdingmi? Yo'q, o'sha hammasi qo'yilgan. Javob. Hammasi javob, avjida 100%. Hammasi to'qillamay to'qillamay. Yo'q, hammasi eng yaxshisi, eng sifatlisi, garantisi original запчасть lar. Sifatli установка jarayonimizda Labo, Damas kamtirishlar, bitta MC bo'ldi. Yana установка, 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 ехать, ish avji yonyapti, bo'ldi, yonyapti. Kelish kerak, установка qilish kerak. Sifatli metan установка. Номер один bizda. Aziya. Navbatdagi MC mashinamizga metan to'rtinchi paketlar original запчасть larni qo'yib berdik. X original reduktorimiz va форсунка miz va Yevropa gazdan barcha 24 miyalarimizni akkuratно sifatlar qo'yib berdik. MCM uchun programmamiz ham bor, programmalar ham qilib beryapmiz. MCMga kompyuter xizmatlari, programma xizmatlari ham bor. Mana illa programma qilyapmiz. MCM uchun bemalol kelaversa, MCMga programma sifatlar qo'yib chiroyli qilib beramiz. Ham metan ham qo'yib beramiz. Ishimiz avjida. Ko'rib turganingizdek, 12 turbina motorimiz итальянский. ATI 09 nol reduktori, итальянский форсунка, Avanza 32 4 miyalarni akkuratно sifatlar установка qilib beryapmiz. Suv joylarni pechkadan olib beryapmiz. Original xomotlar bilan ishlatib chiroyli qilib beryapmiz. Bu ham 12 turbina, bu ham propan. 1065 ta silindr. Propan, 40 tali silindr. Propan. Yangi mehmonxona sababi ishlatyapti, qilinyapti. 65 talik joylar. Bunga esa orqa qismiga 80mi? 80 uzun, 80 uzun ballonlarda nomi mashina. Mashina nomi nima edi? Gloria. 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 Mashinamizga 80 so'm qo'yilyapti. O'zi propanda yurgan. To'rtinchi rakamni biroz запчасть larga qo'yib beryapmiz. Gloriyaga. Labo, yangi Cobalt MCM ga metan установка va o'rtasidagi установка qo'llanyapti. Butun Labo keldi. Shu yerda Onix, Onix, Toshkent shahar, Toshkent shahar. Labo bak surib, yuk tushgan holatda sifatlar qo'yilyapti. Gloriyaga 80 so'm. Sizlar juda. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zi yaxshi. Somsalar bu somsa. Somsa mana. Заказ somsa, qaynoq somsalar ana. Mana. Somsalar bor. Reklama qo'yamiz somsalar, ha? Yo'lga kelaversa shuna чётко qilib somsalar. Заказ somsalar bu. Somsa. Eng yaxshi запчасть lar bilan sifatda qo'yib beramiz. Somsalar ham bor. Issiqqina, qaynoq. Qaynog'i. Qaynog'i заказ somsa. Конечно, kelaverasizlar. Kelaverasizlar. Qaynog'i заказ somsalardan. Bizda sifat xizmatlar ham bor. Somsa yaxshi narxlardan sifat qilib beramiz. Kelaversa Yevropagazga sifatli qilib установка qilib beramiz. Foyda qilib beramiz. Assalomu alaykum, Yevropagaz obunachilari. Kuningiz, ishingiz fayzi barakali bo'lsin. Biz ishni boshlab olganmiz. Cobalt mashinamiz установка da, Damas mashinamiz yangi salon установка da, Labo mashinamiz yangi salon пачка установка da. Bu tarafda yana u Labo mashinamiz пачка установка da. Ko'rib turganingizdek, bizni ishimiz har doim ish avjida davom etmoqda. 65 tali ballon shaffof, yangi упаковка, yangi ballonlarni установка qilib beryapmiz. Bu labomizga uchinchi поколение metan qo'yiladi. Kuzov teshmagan holda bitta 65 tali ballon bak surib, mana bak bu joyiga ko'chirib, bakka ko'chirib 65 ta установка qilib beryapmiz. Oldi qismiga keladigan bo'lsak, oldi qismiga akkuratно qilib, mana ko'rishingiz mumkin. Включатель buyoq qismida tagida ana oltin включатель qilib beramiz. Hamma vaqt. Beshtalik bo'likka uchta lentalar bor. Labomiz обзор ida Labo. Bu tarafda esa mashinamizga ham Labo mashinamizga beshta metan установка qilyapti. Uchinchi поколение layder bilan yaxshi sifatli qilib beryapmiz. Включатель imiz ham oddiy включатель bo'lyapti, bu ham Laboga chiroyli qilib, sifatli qilib, uzib ketmagan holda joylar faqat cho'zib qilib beramiz. Yevropa gazda. Ishimiz avjida. Bu tarafdan beshta uchta lentalarga endi jamoamiz esa uchinchi, to'rtinchi поколение X haydovchilarimiz sifatli qilib to'rtinchi поколение включатель. Давай, давай. Tortib qo'yib berasiz. Bo'ldi, o'tdi. Boshqaruv blok miyamiz. Akkuratно mana. Yangi mashinani qo'yib beramiz. Ko'raversa shunaqa sifatli xizmat. Sifatli xizmat ham propan установка qilib beramiz. Yo'lni bo'yida, yo'l boshida shu kelishingizga kirib o'tib ketaverasizlar. Sifatli qilib установка qilib beramiz. Yo'lga obunachilar uchun sifatli qilib metan va propan установка qilib beramiz. Kimga shunaqa sifatli xizmat kerak bo'lsa, Yevropagacha aloqa chiqasizlar. Yevrogaz har doim birinchi o'rinda. Bizda sifat har doim birinchi o'rinda.